Yo'q, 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 sendan o'zga davo yo'q. Nima yo'q? Sizdan o'zga boshliq yo'q. O'tir. San emas. Давай. Oyi, balki kerak emasdir. Man tiqotxon nima dedim? Ertadan sappa sahar turib, hamma yoqni jinni qilib, cho'tki qilib yalab qo'yasan, tushundingmi? Ay, jon, kechir. Ey! Cho'chima, qo'zim, yoningda o'zim. Xotin qilib bo'lma. Et, kechirim so'rasin. Kechiring, oyi, o'g'lingizni boshini aylantirib oldim deysan. Ene, kechiring. Bolangizni o'zimga qaratib oldim. Muloyimroq. Kechiringda, ene. Shamolday yelib, bo'ronday uchib, eshakday ishlaysan. Buni o'zing qo'shdingmi? Ha. Meni rashkimga keltirib, o'g'limni jan deb urmagin. Oyjonni kompot qilib qo'ydim deb o'ylamagin. San hali mani kompot qilib qo'ygan joying yo'q. Ene, qo'lingizdagi mani berib keting-da. Hozir manga kerak bo'ladi. Ma, o'zsan tozalashing kerak. Yur, саған жұмыс бар. Ал, Sansirama. Mana. Бүгіннен бастап көшеде жатсаң. Qolaveray. Бар, жоқ бол. O'zing bilasan. Bolayam yo'q bo'lmasa bizga. Ko'rolmaslar ko'rib qo'ysin bunday sevgi.